Yo, barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Bunyod 2014 bo'ladi. Sizlarga yomon xabarim bor. Men o'zim YouTube kanalim bor edi. Esinglarda bo'lsa, Bunyod.uz 2014 degan. Hozir u bilmayman, баг bo'ldimi, bir narsa bo'lib, yo'q bo'lib ketdi, to'g'rilog'i bilmayman. Yangidan YouTube kanal ochilib ketdi o'zidan o'zi. O'zim YouTube kanalimga qaytarmayapman. 41 ta obunachi bo'lgandim. Hozir bunda 2 подписчик bo'ldim, 2 obunachi to'g'riroq. Do'stlar, sizlarga men yana videolarni qo'yib boraman. Sizlar like va obunalarni bosib qo'yinglar. Men videolarni joylab YouTube'ga joylab boraman. Sizlar esa menga obuna bo'lib qo'yinglar. Otimni Bunyod qo'shib yozinglar. Bunyod 2014 deganni qo'shib yozinglar. Son bilan. Otimni mana shunday qilib qo'ydim. Men video chiqaraman. Video chiqarganda Minecraft yoki Minecraft, Free Fire yoki boshqa o'yinlar ham chiqarishim mumkin. Xohlasam bir o'zim yoki do'stlarim bilan chiqaraman. Barchaga xayr. Oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat kattakon. Shunday qilib, like va obunani bosinglar. YouTube kanalim ham o'chib ketdi. Hammaga xayr. Men videolarni qo'yib boraman. Sog' omon bo'linglar. Xayr. Пока-пока.